ichki ishlar vazirligi madaniyat saroyida ichki ishlar organlari xodimlari va harbiy xizmatchilarning farzandlariga oliy ta'lim muassasalariga o'qishga kirishi uchun taqdimnomalar topshirish marosimi o'tkazildi hozir shu haqda prezidentimizning ichki ishlar organlari xodimlarini ijtimoiy himoya qilish tizimini yanada yaxshilash chora tadbirlari to'g'risidagi qaror asosida jinoyatchilikka qarshi kurashish hamda jamoat xavfsizligini ta'minlash chog'ida halok bo'lgan yoki olgan tan jarohati tufayli nogiron bo'lib qolgan xodimlarning farzandlariga taqdimnoma va tavsiyanomalar berish tizimi yo'lga qo'yilgan bu orqali ular oliy ta'lim muassasalariga o'qishga kirishda imtiyozga ega bo'ladi bir guruh ichki ishlar xodimlarining farzandlariga taqdimnomalar topshirish marosimida bu ham o'ziga xos imkoniyat ekanligi ta'kidlandi elga xizmat qilgan inson hech qachon kam bo'lmas ekan turmush o'rtog'im ichki ishlar tizimida ko'p yillar xizmat qilgan xizmat vazifasini bajarish chog'ida halok bo'lgan uning xizmatlari xalq uchun qilgan jasorati bilan biz va men farzandlarim faxrlanamiz o'g'limga o'qishga kirishiga maxsus sertifikat berildi xursandmiz prezidentimizga rahmat yoshlarga juda katta imkoniyatlar yaratilyapti men ishonaman kelgusida o'g'lim o'qib kasb hunar o'rganib otasi kabi vataniga xalqiga sadoqat bilan xizmat qiladi joriy yil xizmat faoliyatida yuqori natijalarga erishgan xodimlarning ikki ming o'ttiz bir nafar farzandlariga hamda xizmat burchini bajarish chog'ida halok bo'lgan yoki olgan tan jarohati tufayli nogiron bo'lib qolgan xodimlarning ellik olti nafar farzandlariga tavsiyanomalar berilishi rejalashtirilgan